kurslar namoyish davom etadi. Ikkinchi tur o'g'irlashi kerak bo'ladi mana shu jamoa vakillari. Aytib o'tdim, ikkinchidan kelgan va o'sha 7 o'yinning 6-tasida turda ko'rdik o'tgan mavsumdagi yorqin o'yin hujum qilgan mudofa. Himoyachilar demak, chap qanotda Behzod Shamsin raqam Alisher Odilov, 11-chi raqamda Otabek Jo'raqo'ziyev hamda 7-chi raqam ostida Ruslanbek Jiyanov. Tugaganicha yo'q, o'ng qanotdan oldinga borishadi. Mezbonlar uzoq masofadan yo'llangan zarba o'yinchilari faol tarzda mana shu hujumda ishtirok etishdi. Burchak zarbasini ko'ramiz. Safarov varda ishlaydi va u albatta ko'rib chiqilish kerak bo'lgan holatlarni Abdurashid Xudoybergenovga yetkazadi. Uzoq vaqt davom etyapti. Takrorni mana endi ko'rishimiz mumkin biz ham. 2 daqiqa o'tib boryapti. Biz esa yana bir bor o'sha holatni ko'rishimiz mumkin. Skor gol bilan Olimpikni hisobda oldinga olib chiqish imkoniyatiga ega bo'lyapti mana shu futbolchi. Hakam ruxsat berdi. Zarba ko'ramiz va hisob ochilyapti. Otabek Jo'raqo'ziyev hozir qimmatga tushyapti. Bahsning starti qaytib olish uchun, vaziyatni o'zgartirish uchun anchagina vaqt bo'ladi oldinda. Va har ikki jamoada Zomin markaziy o'yingohi muxlislar tashrif butgan mavsumdagi eng yaxshilardan biri o'sha. Mavsumning eng yaxshi yosh futbolchilari bu mavsumda jamoada qoldi. Xislat Xalilov ishonchli harakat darvozabon o'zi uchun ishonch paydo qilishi uchun vaziyatlarning bir necha bor xatolarga yo'l qo'yilmoqda o'yinchilari tomonidan. Xislat Xalilov ubi qoida buzildi maydon markazida. Darvoqa birinchi turda o'sha Paxtakor darvozasiga birinchi turda Zenan Zaymovich Timur Kapadze jamoasi to'g'ridan to'g'ri darvoza tomon zarba yo'llandi, lekin noaniq emas. Shohmedovdan ajoyib zarba. Trajektoriya ajoyib tarzda edi. Ikkinchi yo'ldoshov darvozasi tomon bormadi. Qo'yil uzoq masofalardan o'z odatlanib qolganmiz Shohmedovning zarbalariga. Keskinlik ham o'yin tempi darajasida qo'polliklar ham. Shohmedov bu safar zarba emas, Hasanov ajoyib urinish bo'lganda jasur Hasanov. Ammo unutmaslik lozim, Olimpikning qarshi hujumlari bor. Bu jamoa doim qarshi hujumlarda yaxshi o'ynab keladi. Shamsiyev yaxshi harakatlar, o'zaro muhokama zaxira hakami bilan. Qizil kartochka. Qizil kartochka ko'rsatilmoqda. Jasur Jaloliddinov faol o'ynayotganda, maydonning barcha nuqtalarida harakat qilayotganda, ammo qo'pollik sabab endi ko'ramiz o'sha zarbani. Shukron Yo'ldoshev imkoniyat berildi. Birinchi turda zaxirada qoldirilgan darvozabon hozircha ishonchli o'ynayapti. Bir nechta albatta Hasanov keladi bu nuqtaga. Hozir esa juda muhim balla jamoasi uchun. Endi zarba yo'llandi, jonli devorga tekkan holda to'p. Takroran ko'rishimiz mumkin, baribir darvozaga. Olimpik futbolchilari endi penalti bo'lgan vaziyatda uni qahramonga aylanish foizi kamroq edi. Hozir esa Xislat Xalilovga nisbatan maydon markazida faul ishlatildi. Navbatdagi sariq kartochka bu safar Alisher Odilov
takroran ko'rishimiz mumkin o'sha holatni ham. To'g'ri oyoqqa qarab borganda bu vaziyatda xislat. Jo'raqo'ziyev ikkinchi qavatda kurashdi. Oddiyev o'sha kurashini davom ettirmoqda, lekin qoida buzarlik evaziga bu yog'igacha tezligini ishga solyapti. Unga nisbatan esa qoida buzilyapti. Jiyanov og'riq his qilayotgandek ovozdan ham bilib olishimiz mumkin buni. Tezlikda qochib ketgandi hozir O'salimovdan. Yelkin-yelkin kurashlarda juda ko'p mehnat qilyapti. Hozir esa bosh hakam Abdurashid Xudoyberganov. Timur Kapadzega sariq kartochka ko'rsatyapti. E'tirozlar uchun. Kapadze esa to'xtamoqchi emas. Oxirigacha e'tirozlarini yetkazib qo'yapti bosh hakamga. O'sha muharrirlarimiz bizga yordam berishdi, rahmat aytib qolamiz. Qizil uchun asos mana bu holat bo'lgan deya baholanmoqda, ya'ni keyin ham oyoqqa qarab. Jasur Hassanov bir nafar raqibdan o'tdi. Markaz bilan o'ynayapti o'zi, kirdi jarima maydoni ichiga, hisobni tenglashtirmoqda. Uzatmani qabul qildi va uzoq burchakka to'pni joylab qo'ymoqda. 1-1. Said Azamat. Andreev. Yana Jasur Hasanov tomon to'p yetkazib berilmoqda. Bu ro'yxatga kirtmagandi. Hozir Said Azamat Mirsaidov o'sha ro'yxatga kirdi. Uchrashuvi soat 18:30 dan boshlab telekanalimiz orqali Neftchi hamda Maxtakor o'rtasidagi markaziy. Jiyanov jarima maydoni ichida yiqildi va penalti. Dan yopgandi bu holatda, mana yana bir vaziyat bu yerda. Imkoniyati bor. Demak, Alisher Oddilov. 2-1. Zenan Zaymovichni maydon tashqarisida ko'ryapmiz. O'yinchingdek Neftchi futbolchisi Marat Hamzodada ham ikkita gol bor. U dastlabki turda dubl qayd etganda hozir yaxshi pas himoyachining xatosi qimmatga tushishi mumkin. Daqiqadan ko'proq bor. Hassanov. Bunday zarba orqali birinchi ta'sir. Endi qolgan daqiqalarda har ikki jamoa g'alaba uchun o'ynaydi. To'g'ri, Olimpik balkim Rajkon ushlash uchun ham harakat qilishi mumkin, lekin so'g yonida aniq uchastko rejasi bor. Sakson 3-chi daqiqa. 2-2. Mana bu ko'rib turgan futbolchimiz hozircha o'tayotgan uchrashuvning eng yaxshilaridan. Eng yaxshisi desak ham menimcha qo'shiladi. Oyil. Abdullayev tegmadi, Hasanovga o'tkazdi to'pni. Jasur uzatma ajoyib, lekin o'tib ketdi. Ikkinchi urinish bu safar ham darvoza bor. Siddiqov ko'pchilik bo'lib oldinga boryapti. So'g'diyon futbolchilari hujumda qolgan. Uchrashuv o'z nihoyasiga yetdi. So'g'diyon Olimpik jangovar kechgan bahsda